Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana zakazlarimiz chiqyapti. Xudo xolasa sezon boshlandi. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Mana bu terma panel 3 santimetrlik Pinaplexga chiqadigan irong'ishcha fasonda bu. Tiniqligiga e'tibor qilingizlar. Juda ham tiniq. Chiroyli mana. O'ynatyapmi? Mana tashmayapmi? Hozir mana shuni sokulni variantini ham videocha qilamiz. Zakazga ketyapti hammasi buni. Bu tomonda ham bu stiklari mana shuni bunaqa rangda irong'ishchalar ham bor. Bu gipki kamen bu. Mana bunaqa rangda qilsa ham bo'ladi. Gipki kamen 85 ming so'm. Mana bu termo panellar 120 ming so'mdan kvadrati. Qattiqligiga, sifatiga shu garantiya, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Keyin shu sohani o'rganmoqchi bo'lganlarga ham o'rgatamiz polnisda. Termotraventin, termopanel, gipki kamen hammasidan. Mana zakazlarimizga chiqyapti, quritish jarayoni bu. Bu termopanel bu yerda. Voy, hali qurilmabdi, ushlab oldik endi. Ishasa qilmaydi bu. Zamoska qilib turlaveramiz. Quritish jarayoni. Bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Shu bitta narsaga e'tibor qilingizlar, mana shu tiniqligiga. Shoflar mana liniyalari, hammasi ranglar ham chesta irong'ishli rangi, любой rangda chiqarib beramiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Xohlagan rangda aytsalaringiz, mana shofini ham boshqacha rang qilib, g'ishchasini ham boshqacha rangda qilib beraveramiz. Sifatiga garantiya beramiz buni. Hech qanaqa o'zgarish va boshqa narsa bo'lmaydi. Terilayotganda ham juda ajoyib. Bizlarda oq qanoga chiqarmaymiz Pinaplexga. Bu Pinaplexga chiqadi. Shunga e'tibor qilingiz, juda qattiq. Plotimiz 30 dan ziyod buniki. 30 dan ziyod qattiqligi. Juda ham qattiq bo'ladi. Uncha qo'l bilan bosib kirgiza olmaysiz buni. Mana shu sohalarni o'rganmoqchi bo'lganlarga ham pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Polностью обычно qilib beramiz. Termopanel, termotraventin, gipki kamen, pinablok, tomga pina qo'yish hammasini. Mana bu zakazga ketyapti, xudo xolasa. 100 kvadrat bu sokulni variant bu. Sokulni variant. Mana bu sokulni variantimiz mokre rangda. Bu g'ishchadan ko'ra kattaroq bo'ladi, 15 ga 33 razmerda bo'ladi bu. Mana Versace emas. Umuman sokuldan zax chiqmaydi, sho'r chiqmaydi. Chotka bo'lib. Hozir ko'plar kafel teryapti, даже kafellar ham tushib qoladi. Mana bu Versace mana. Tiniqligiga, qalinligiga yaxshilab e'tibor qilingizlar. Juda ajoyib mana. Liniyalari ham. Mana shundan o'rtadan shunday kesiladi, ikki tomondan mana shunday bir xil shof qoladi keyin. Qalinligi ham. Bu даже kafilda bunaqa Versace chiqarishda imkoni yo'q. Qattiqligiga 100% garantiya. Rangi o'zgarmaydi, hech qanaqa zax chiqarmaydi. Sokulga ham, divorga bo'ladigan bo'lsa, issiq sovuqda ajoyib ushlab turadi. Hozirgi kunda o'zi mana gaz ham qimmatlashib ketdi, svit ham qimmatlashib ketdi. Ozgina o'tin bilan, ozgina gaz bilan, ya svit bilan darrov uylarni isiydi. Bu yerda ham mana Pinaplexga chiqarilgan bu ham. Pinaplus emas. Shunga e'tibor qilingizlar, juda qattiq plotnosti. Juda qattiq. Ishimizga 100% garantiya beramiz. Javob ham beramiz. Zakaz olingandan keyin aytilgan vaqtiga yetkazib boramiz zakazni. Hammalaringizga katta rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa. 120 ming so'm bu ustidan urilgan lak qo'shib beriladi. Keyin bitta ikkita zamoska qilingan joylarga zamoska toshlari beriladi. Samarqand bo'yicha dastavka ham ichida. Gipki kamen 85 ming so'mligi bor, keyin 60 ming so'mligi bor. Unga ham aloqa chiqarasiz. Xohlagan fasonda, fasad bo'yicha nima kerak bo'lsa, hammasini chiqarib beramiz. Rekaga qotirishga, masalan, fasadni plitkami, termotraventinmi, termopanelmi, umuman farqi yo'q. Fasad bo'yicha qanaqa bo'lgan bo'lsa, hammasini qilib beramiz. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana keyingi zakazimiz Xudo xolasa o'z egalariga yetkazilmoqda. Bu sokulni variant 100 kvadrat sokulga. Mana mokra asfalt rangda chiqqan bu, shofchalari oq bo'lgan, usti mana juda qattiq. Urib ham, mushlab ham mana shu narsaga qo'l kirgizib bo'lmaydi. Termopanel bu. Kvadrati 120 ming so'mdan. Termopanel, gipki kamen, pinablok,
tomga lumboz pinadan lumboz bosish, termotramentni nima kerak bo'lsa hammasiga aloqa chiqarasizlar. Mana bu Versace bu. Mana. Bu tagiga bo'ladi, ustiga Versace bo'ladi. Tiniqligiga e'tibor qilingizlar. Bu chiqarayotgan juda ko'p. Masalan, O'zbekiston bo'yicha bir 50 ta, 100 ta odam chiqarayotgan bo'lsa, siz bitta narsaga e'tibor qilingizlar, mana shunday tiniqligiga hammasini. Shoflari, mana Versace'larni ko'ryapsiz, xuddi bizlar zavodda chiqadi bu. Zavod ham даже qolib ketadi buni oldidan. Hamma burchaklari, qirralariga ana shu sifatga birinchi o'rinda e'tibor qilingizlar. Kvadrat 120 mingdan zakaz qilib urasizlar. Yana ham to'liq ma'lumot pastdagi nomerga aloqa qilsangiz to'liq ma'lumot beramiz. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar.